Bundan 14 yil avval Robb ona o'z uyini nabirasi Dilmurod akaga hadya qilib ketgan. Har tomondan bizga qarshilik qilishadi amakilar. Bizani yetimligimiz yuzimizga soladi, oqbatar deydi. Bitta tep to'kib yorgan malinani termagin deb. Birovni rizqini yeyishdan oldin bir og'iz so'rash kerakmi shuni? Yo, onangizga oboyi. Onamdan bizga nima qoldi deydi otam. Ya, odam o'lib o'tiribdi. Mana shu o'yda davol yo'q. Haydasa kirib kelardim. Onammi? Yolg'on. Sen o'chirib tur. Chidamadim. Siz shunaqa chidamaysiz. Siz o'zingiz qaraganmisiz? Juda ham qiynalib ketdim. Men bularga uy-joy sotin demaganman. Farzandingiz sizni urgani rostmi? Menimi? Urgani rost. Siz otangizga qandoq qilgan bo'lsangiz, o'g'ildan qaytyapti. Siz bir marta yoqamdan ovqatni qo'ylab olib bermaysiz. Toshkani kelganim yo'qman men.